Erdoğan yoki Qilichdaroğlu mu? Turkiyadagi markaziy osiyolik migrantlar uchun prezidentlik saylovida qaysi nomzod g'alaba qozansa foydali? Bu savollarga javob berish uchun migrant media jurnalistlari, muhojirlar va ekspertlarning fikrini so'radi. Bizga masalan ham o'zbek, yabancı nimalarga hammasiga siz Recep Tayyip Erdoğan'da ama yaxshi bo'ladi. Hamma shuni agar bizda seçim imkoniyatimiz bo'lsa, Erdoğan'ı seçeceğiz bize. Albatta Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan bu tarixda qoladigan insan. Turkiyadagi migrantlarning aytishicha Erdoğan İslam dünyası ve Türk mamlakatlarini birlashtirish harakatida bo'lgani uchun ko'p markaziy osiyolik muhojirlar uni qo'llab-quvvatlashadi. Kemal Qilichdaroğlu ko'proq demokrat ve özünü sol sosyalist odam, sol sosyalist g'oyasini targ'ib qiladigan CHP partiyasini boshchisi va bu odam O'rta Osiyodan ko'ra ko'proq Avrupa'ya yaqin, Türk dünyasından ko'ra ko'proq Yevropa'ya yaqin. Shu sababdan uni qarshisidagi Erdoğan bo'lsa, Erdoğan ko'proq o'sha İslam dünyası, asosan İslam dünyasiga lider bo'lgisi keladigan yoki o'sha Türk davlatlarini birlashtirish yo'lidagi gaplari, populistik gaplari juda ham ko'p tarqaladi, ko'p gapiradi. Shu sabab ko'pchilik bir o'zbek musulmonlari ham Erdoğan'ı bir İslam dünyasını yoki Türkiye dünyanı bir bosh sifatida ko'radi. Shu sabab Erdoğan'ı qo'llashadi yani. Ammo ayrim migrantlar qaysi nomzod prezident bo'lishidan qat'iy nazar, eng asosiysi ularning Turkiyada ishlashiga to'sqinliklari yo'q bo'lsa yetarli ekanini aytadi. Поддержим любую кандидатуру. Har qanday nomzodni qo'llaymiz. Boshqa mamlakatlardan kelganlarni xafa qilmaydigan, bizga viza berishni davom etadigan, ota-ona va bolalarimizni boqish uchun bizga bu yerda ishlashga ruxsat bergan nomzodni. Shuning uchun u tarafga ham, bu tarafga ham omad tilayman. Xudo xohlasa hammasi Turkiya va biz uchun yaxshi yakunlanadi. Все закончится благополучно и для Турции, и для нас. Huquq himoyachilariga ko'ra, Turkiyada inflyatsiya va ishsizlar soni o'sib borayotgani sababli, agar Kemal Qilichdaroğlu prezident bo'lsa, u Turkiyaning migratsiya siyosatini o'zgartirishi mumkin. Если взять последние цифры, agar oxirgi statistika raqamlariga qaraydigan bo'lsak, Turkiyadagi ishsizlar soni taxminan 13.6% ni tashkil qiladi. Bu 11.5 million odam degani. Turkiyaning 84 million aholisi bor. Turkiyaning aholisi migrantlar ularning ish o'rinlarini egallayotganidan norozi. Har qanday siyosatchi o'z aholisining norozi bo'lganidan foydalanishga harakat qiladi. U bu muammolarni hal qilish bo'yicha o'z shiorlarini va g'oyalarini ilgari suradi. Вот этих проблем. Qirg'izistonlik siyosatshunos Emil Jurayevning aytishicha, Turkiyada yangi prezident saylansa ham, mamlakatning muhojirlarga nisbatan siyosati keskin o'zgarmaydi. Aksincha Turkiyaning muhojirlarga munosabati hozirgidan ham yaxshiroq bo'lishi mumkin. Qilichdaroğlu'nun ikinci turda chiqishi albatta bir Qilichdaroğlu'nun ikinci turda g'alaba qozonishi ko'p savol va gumonlarni paydo qilmoqda. Agar saylov shunday natija bilan yakunlansa, prezident sifatida uning yoki Turkiyaning rasmiy siyosati migrantlarga nisbatan keskin o'zgaradi degan fikrdan yiroqman. Agar Qilichdaroğlu'ning tashqi siyosatda g'arb mamlakatlariga yaqin bo'lamiz degan so'zlarga tayanadigan bo'lsak, aksincha, migrantlarning sharoitlari va qonuniy huquqlari yaxshi tomonga o'zgarishi ham mumkin. Mezamdiq negizleri yaxshirish deb mumkin. Euronews nashri Turkiya statistika institutiga tayanib xabar berishicha, 2021-yilda Turkiyaga 71 mingdan ko'proq O'zbekiston fuqarosi kelgan. Bu ko'rsatkichlar bo'yicha O'zbekiston oldingi 10 mamlakatning qatoriga kiradi. Ammo norasmiy ma'lumotlarga ko'ra, asl raqamlar bu ko'rsatkichlardan ancha yuqori. Abdulla Jusupaliyev, Ahmet Rahmonov, Roman Kim, Migrant Media.